O'zbekistonlik xotin-qizlar mehnat muhojirligi uchun eng ko'p boradigan mamlakat hamon Rossiya bo'lib turibdi. Ayni damda bu yerda yarim millionga yaqin o'zbekistonlik ayollar bor. Ularning katta qismi xizmat ko'rsatish sohalarida ishlashadi. 2020-yilning 8-martidan 2021-yilning 8-martigacha pandemiya davrida ayollarning hayoti qanday kechdi? Migrant ayollarning hayoti og'ir kechdi. Og'irroq kechdi demayman, og'ir kechdi. Mana agar mana shu butun Domodedovo hududida oladigan bo'lsak, qarib 70% migrant ayollar ishlab turgan tashkilotlari pandemiya sabab yopilgani uchun ishsiz qolishdi. Ishsiz qolishdi, ishsiz qolgandan keyin kvartirasiz qolishdi, kvartirasiz qolgandan keyin yashashlariga hattoki bir nima deydi, oddiy bir xarajatlari uchun ham pul topolmay qolgan ayollar bor. Aeroport, Domodedovo aeroportida bilasiz, har joyda kichkina kafechalar bor, Azon bor, Subway bor, Momo bor. Mana shularda ishlaydigan hamyurtlarimizning qariyb 100% ishsiz qolishdi. Shu ishsiz qolgan ayollar vatanga qaytib ketdimi yo Moskvada qolib qandaydir kun ko'rishga harakat qildimi? Ular taqdiridan xabaringiz bormi? Bor, ularning taqdiridan xabarim bor. Ularning ko'pchiligi 95% Moskvada qolib kun ko'rishga harakat qilishdi. Ketmaymiz, ketsak qaytib kela olmaymiz degan xayolda mana shu yerda qolib kun ko'rishga harakat qilishdi. Qanday? Qanday qilib kun ko'rdi? Kun ko'rishga harakat qilgani endi tikuv sexlari. Mana e'lon berdik. Yaxshi insonlarning ko'magida e'lon berdik. Mana ayollar ish qidiryapti deb butun Domodedovo shahridagi tikuv sexlaridan iltimoslar tushdi. Agar tikishni biladiganlar bo'lsa kelishsin deb. Keyin 10-15 ta ayolni o'sha yerga joylashtirdik. Mana Novo Domodedovo degan joy bor. U yerda tikuv sexi bor. U yerga ishga joylashtirdik. Xullas birgalashib harakat qildik. Qo'lidan tikish kelmasa ham ishlashni xohlaydigan ayollar ish topib ketishdi. Keyin Domodedovoda 4 sezona degan bozor bor. Ana o'sha bozorga borib ishlashdi qizlar. Aynan mana shu pandemiyani avj olayotgan davrida Domodedovoda 3-4 perekrostik magazinlari ochildi, oziq-ovqat magazinlari. Uni menejeri Nikolay bilan bog'lanib, u yerga ishga qo'ydik. Mana xullas, mana shunaqa qilib hammasini bo'lmasa ham qo'limizdan kelganicha yordam qildik. Vaziyatdan chiqdik degan. Ko'rib ketishdi. Hozirgacha qolib ishlayotganlari bor o'sha sexdagi. Lekin pandemiya hali tugagani yo'q, karantin cheklovlari. Hozir endi hayotlarini yo'lga yana qo'yib olishga imkoniyat yaratilyaptimi? Qanday hozir o'zgarishlar bo'lyapti? Bu yerda mana shu savolingizga hozir to'g'risi nima deb qanaqa javob berishni ham bilmay qoldim. Endi agar mana bu suv osti toshlariga qaraydigan bo'lsak, odam ko'paygan sari to'lanadigan ish haqqi sal tushib boryapti. Mana yangi ishchi o'rinlari ochildi. Domodedovo aeroporti Clean Aero kompaniyasi fabrika kuchni bortovoy pitaniyada shu samolyot bortiga chiqariladigan ovqatlarni qadoqlash bo'yicha men e'lon ham berdim. 8dan 8 gacha 12 soat ish, dam olish kuni o'zini hisobidan va 1 soatiga ishning 1 soat ishiga 120 rubl haq to'lanadi. 120 rubl. Patent to'laydigan, kvartiraga to'laydiganlar uchun bu qanday? Endi bilasiz, bizning millat ishdan qochmaydi. Men ko'p gaplashaman, shu yerdan bir faxrlanib aytib o'tay. Men agar birorta bir ish beruvchi bilan gaplashib qolsam, ularning bitta gapi meni juda ham bir yaxshi ko'radigan, men yaxshi ko'radigan jumlalari bor-da. Я лучше возьму узбечку и буду уверена, что она каждый день выходит на работу и никогда не отказывается на подработку. Mana shu jumlani men sevaman, yaxshi ko'raman. Keyin bizni millat ayollari bular men har doim aytaman, bular tug'ma oshpaz. Bular bir yoqqa borib o'qishi kerak emas. Bir yoqqa borib bir tayyorgarlikdan o'tishi kerak emas. Bir marta ko'rsatib bersangiz, o'zi qilib ketaveradi. Shu tomonni juda men sevaman, shu ayollarimizni.